Texnik akalarimiz uchun hozir bitta zo'r bot ishlab chiqdik. Shu botimizda qadrdonlar qaysidir mijoz telefon qilib, uyimda mana shunaqa ishlarim bor edi, ataplina qilish kerak edi, kotel o'rnatish kerak edi, yana shunga o'xshagan uyimizni sistema qilish kerak degandan keyin 15 kilometrga borib, uyini polniy hisob kitobini qilganingizdan keyin ha bo'pti bir o'ylab ko'ramiz deb turib, keyin sizdan keyin boshqa ustaga telefon qilish paydo bo'lyapti. Odamlar ichida shu juda muhokamaga aylandi. Qaysidir ustalar masalan o'sha bor kelgan uchun pul berib to'lov qilasan desa, mijozlar senga hech qanaqa ish qildirganim yo'q-ku, hech qanaqa pul bermayman degan holat bo'lyapti. Shuning uchun santexnik akalarimiz uchun hozir bitta zo'r bot ishlab chiqdik. Shu botimizda siz mabodo mijoz aytadigan uyni razmerlarini, nima xohlayotganini, balki Katiyor, Aristoniyani shunga o'xshagan vaziyatlarini to'liq o'rgangan holatda bot ichiga kiritsangiz, sizga hatto ketadigan mayda bolt edi, shurup edi, atvat edi, hamma yoqda chiqarib beradigan bot chiqarib qo'ydik. Qadrdonlar shu botga kirib bir ko'ringlar, albatta kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiringlar. Shunda sizlarni bordi keldilaringni, yo bo'lmasa o'sha hisoblashga ketgan holatdagi miyani achiganini, keyin ish oxirida qanchadir buyum ortib qolishi, qanchadir buyum yetishmasligini oldin olgan bo'lasizlar. Bu yerda hamma narsani narxlarini, siz atrofingizdagi nechta magazin borligini 10 kilometr diametrda deylik, 5 ta 10 ta magazin. Siz biladiganingiz balki bitta magazin bo'lishi mumkin. Shunaqa imkoniyatlarni qilib beradigan botni ishlab chiqib qo'ydik. Xullas qisqa qilib aytganda, juda katta muammoni hal qilib beradi. Shuning uchun mana shu videoni yaqin do'stlaringizga tashlab qo'yinglar. Ular ham shu ustalar bo'lsa, ko'rib, o'zlariga qulaylik yaratganini bilsin. Bu muammoni razbor qilib, unda ketdi, bunda ketdi qilmasdan shunchaki botga a'zo bo'linglar.